Arzon narxda kvartira so'rab bo'lgan bo'lsangiz uchun Urganch shahrida ajoyib 4 qavatli binomizda 2 xona kvartiramiz sotuvga chiqdi. Obunachilarimiz challari bilan batafsil tushuntirib o'tsagina yangi domlarimiz. Yana ko'rishlangan domimizning halli qismlari besetkamiz, Balolon yo'l avtoparkovkamiz ham ega. Ikkinchi qavat oynalari o'zgargan ekan. Podyezdam yangi ta'minlangan shirkatimizda gap bo'lishi mumkin. Nima domlarimiz. Ayaktelar muramur bilan qurilgan shirkatimizda 10 baho bachak ham bo'ladi. Yana 5-xonadonimiz ajoyib yangi ta'minlangan ekan. Eshiklar ham qo'yilgan, bo'yban xullas zo'r issiqqina uxlab o'ydilar. Gelib bir qattiq sovuqda yeb yuranglar uni. Aboy. Beynimiz ham aboy. Radiatorlar bir emas 20 dona qo'yilgan ekan. Oynalar ham o'zgargan obunachilar. Daraxtlarimiz o'zgacha tabiat mehrlari. Xullas, bu yerda xoloding tezor shkaf kondisionerlar ekanmiz. Balkondan unumli foydalansa bo'ladi. Balkonimiz ham eshiklari aqua, oynalarimiz ham aqua. Xullas plastik bilan o'tilgan ekan. Obunachilarimiz endi oshxona bilan sanuzeldan ko'rsatsak, hozirgi yine dekoratsiya bilan o'tilgan ekan. Oyoq teli 60-60 konfet, vanna sanalatib o'tilibdi. Ventilyatsiya joylari ishlab turibdi. Birimiz oshxonamiz. Yine dokunturnikator, mo'ykasi, gaz plitasi bor. Oboy narxincha so'm desangizlar, xullas narxini 370 million so'm baholadik. 380, 90, 400 dan 370 ga menimcha normal deb o'ylaymiz. 100% bitgan, ta'minlangan. Mana ko'rishlar imkon bo'lsa. Sizlar telefonni istamaz 88 530 88 601 70 70 aloqa chiqasiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.